Assalomu alaykum. Viloyatimiz hududida harakat xavfsizligini ta'minlash, turli yo'l transport hodisalarining oldini olish va harakat ishtirokchilariga mas'uliyat hissini targ'ib qilishga qaratilgan avtoreyd ko'rsatuvi endilikda TV patrul nomi ostida efirga uzatiladi. Bundan kelib chiqib, albatta, ko'rsatuv shakl-shamoyili ham o'zgardi. Bugun TV patrul ko'rsatuvining ilk sonini e'tiboringizga havola etamiz. Ko'rsatuv davomida transport vositasini boshqarishda zarur bo'ladigan hujjatlarni taqdim qilib qo'yishni unutmang. Aks holda jarimaga tortilasiz. Kundalik turmushda telefondan istagancha foydalanishingiz mumkin. Faqat transport vositasini boshqarayotgan vaqtda emas. Shu yo'nalishdagi reyd natijalari. Spirtli ichimlik iste'mol qilish sog'liq uchun zararli. Ichgan haydovchi esa nafaqat o'zini, balki atrofdagilarni ham xavfga qo'yadi. Kasallikni davolagandan ko'ra uning oldini olgan ma'qul. Yo'l harakati qoidalari profilaktikasi doimiy e'tiborda. Avtoavariyalar qanday sodir etilmoqda? Kuzatuv kameralariga muhrlangan ayanchli holatlar. Yo'l harakati qoidalarining eng muhim shartlaridan biri transport vositasi haydovchisi o'ziga va transport vositasiga tegishli bo'lgan hujjatlarini taqdim qilib, doimo yonida olib yurishi, yo'l patrul xizmati inspektori talab qilgan vaqtda unga ko'rsatishi kerak. Lekin amalda kimningdir haydovchilik guvohnomasi uyda qolib ketgan, kimningdir sug'urta polisi muddati o'tib ketgan, yana kimdir transport vositasini vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazmagan va hokazo. Har qanday vaziyatda ham tegishli hujjatlarning mavjud emasligi qoidabuzarlik sanaladi va ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasining jarima maydoniga qo'yilishiga sabab bo'ladi. Transport boshqarish uchun hujjatlaringiz yo'qmi? Tamom. Bormi haydovchilik guvohnomangiz? Arqa mashinada qolib ketibdi. Haydovchilik guvohnomasi transport tegishli hujjatsiz transport boshqarish mumkinligini bilasizmi? Mumkin emas-ku. Sizga tegishli transport vositasi? Belgilangan tartibda transport vositasini jarima maydoniga qo'yib turamiz. E'tirozingiz bormi sizlarga nisbatan? E'tiborli bo'ling, bundan keyin yo'l harakati qoidalarini rioya qiling. Yaxshimi? Rahmat. Yo'lovchilar kanalingiz yo'qmi? Yo'lovchilar. Transport vositasi vaqtincha ishlatilishi jarima maydoniga qo'yib turadi. Rad. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini rioya qiling, tegishli hujjatlarni yonimizga olib yuring. Sizning transport vositangizni vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydoniga qo'yib turamiz. Yanınızda tegishli hujjatlaringiz yo'q. Belgilangan tartibda transport vositasini jarima maydoniga qo'yib turamiz. Hujjatlaringiz bormi o'rta haydovchi? Ravaz, uyda qolib ketgan. Haydovchilik guvohnomangiz yo'qmi? Yo'q. Sizning transport vositangizni vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydoniga qo'yib turamiz. Transportni boshqarish davomida telefondan foydalanish keng tarqalgan va shu bilan birgalikda eng xavfli holat hisoblanadi. Chunki bunda haydovchi o'zining asosiy ishi transportni boshqarish jarayonidan chalg'ib, e'tiborini telefondagi suhbatga qaratishga majbur bo'ladi. Ma'lumki, miyamiz har qanday axborotni qabul qilar ekan, uni tahlil qiladi, xotiraga joyladi va organizmimizning ushbu axborotga nisbatan munosabatini shakllantirishda ishtirok etadi. Transportni boshqarayotib, yo'l belgilari, tezlik, svetofor, oraliq masofa, tezlanishni muvofiqlashtirish, harakatlanish yo'nalishi va yana ko'plab jihatlarni tahlil qilishi lozim bo'lgan miyamiz, bularning ustiga yana telefondagi suhbatni ham boshqarishini hisobga olsak, biz o'zimiz va atrofdagilar uchun qanchalik xavf tug'dirayotganimizni anglashimiz qiyin emas. Shularni inobatga olib, viloyat hududida transport vositasini boshqarish davomida telefondan foydalanish holatlarini aniqlash va tegishli tartibda javobgarlikka tortish bo'yicha doimiy tadbirlar amalga oshiriladi. 90 522 Haydovchi Abdulg'ozi Bahodirxon ko'chasida harakati davomida uyali qo'l telefondan foydalanib transport boshqarib turibdi. 10 qo'lni gaplashib turibdi.
Tushuntiring haydovchiga, harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanish mumkin emas. Soraga ko'rib axborot bering. Tekshirikki to'xtatildi. Qayta buzilishini aytib bering. O'ng tomonda, o'ng tomonda uyali qo'l telefondan foydalanib transport boshqarib qo'yadir. Harakat davomida qo'l telefondan foydalanib keldingiz. Belgilangan tartibda ma'mur bayonnoma rasmiylashtirib berasiz. E'tiborli bo'lmang, yaxshimi? 419 avtobusga to'xtatildi. Harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanib transport boshqarib qo'yadir. O'rta haydovchi Sanusmaxan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Harakat davomida qo'l telefonda gaplashganingiz uchun. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yaxshimi? Yo'l harakat qoidalariga rioya qiling. Yoqdan yo'l 022 va Latif avtomobili to'xtatildi. Haydovchi yo'l harakat qoidalarining 31 bandini rioya qilmasdan svetofor taxlovchi qilish raqamida harakatlanib turibdi. Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiring. Shunda haydovchi qayta buzilishini tan oldi va belgilangan vaqtda chaqiruv berib axborot beradi. 90P103 LA Cobalt avtomashinasi to'xtatildi. Hujjatlari joyida haydovchini. Haydovchimiz svetoforni taxlovchi qizil ishorasida harakatlanib turibdi. Bunda chiroqlar o'rnatilgan, svetofor bor. Svetofor taxlovchi qizil ishorasida harakatlanib turibdi. Yo'l harakati qoidasini 31 bandini buzib. Tushunarli, belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, axborot beraman, matyat. O'rni kelganda aytib o'tmoqchimizki, transportni boshqarish davomida telefondan foydalanish holatiga nafaqat yurtimizda, balki butun dunyoda keskin jarimalar belgilangan. Masalan, Yevropani olib qaraydigan bo'lsak, aynan telefondan foydalanish natijasida yo'l transport hodisalari soni oshib ketgach, o'tgan asrning 90-chi yillarida ko'pchilik davlatlarda transportni boshqarayotib telefondan foydalanish taqiqlab qo'yildi va keskin jarimalar belgilandi. Bu ko'rsatkich Belgiyada 100 evroni, Ispaniyada 200, Italiyada 160, Norvegiyada 128, Finlyandiyada 50, Fransiyada esa 135 evroni tashkil etadi. Bizda bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobari miqdorda belgilangan. Transport vositasini texnik nosoz holda boshqarish ham qat'iyan taqiqlangan. O'tkazilgan reyd tadbirlari davomida ayrim transport vositalari haydovchilari ana shu talabga rioya etmasdan harakatlanayotganliklari ma'lum bo'ldi. Ya'ni ushbu avtomashinalar yoritish chiroqlarida nosozliklar mavjud. Bu esa kechki payt harakatlanish davomida muayyan noqulaylik va xavf-xatar tug'diradi. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. E'tiborli bo'ling, bundan keyin yo'l harakati qoidalarini rioya qiling. Yo'q, smartfonmasi, o'ngantiradigan menga yo'q. Texnik nosozlik to'xtatib boshlab kelyapsiz. Qayda buzilganingiz yo'qmi? Sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman. E'tirozingiz bormi? Spirtli ichimlik ta'sirida bo'lgan odam gohida hatto gapirish, harakatlanish, tevarak atrofda bo'layotgan voqea hodisalarga adekvat munosabat bildirish kabi funksiyalarni yo'qotib qo'yadi. Endi tasavvur qiling, shunday holatdagi inson transport vositasini boshqarsa, bu qanday o'nglab bo'lmas oqibatlarga olib kelishi mumkin? Ha, eshitgansiz, bilasiz. Bu ko'plab insonlar hayotiga nuqta qo'ygan. Qanchadan qancha moddiy, ma'naviy zararga, ko'plab begunoh o'z yo'lida barcha tartib qoidalarga amal qilgan holda ketayotgan harakat ishtirokchilarining o'sha mashhur kunda oilasi, yaqinlari bag'riga qaytmasdan bevaqt halok bo'lishiga olib kelgan. Shunday ekan, bu illat bilan kurashish har doim va har vaqt e'tibordan chetda qolmasligi zarur. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ham ayni jihatlar e'tiborga olingan holda muntazam tadbirlar o'tkazib kelinadi. Jumladan, shu yo'nalishda o'tkazilgan reyd tadbirlari natijasida VAZ 2101 rusumli 90S 631 FA raqam belgili, TECO rusumli 90N 797 DA raqam belgili va Nexia rusumli 90A 952 SA raqam belgili avtomashinalar haydovchilari ham aynan spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda transportni boshqarayotganliklari aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi.
Өз вақтыда көрілген ұшқу чаралар ойлаймыз ке, садыр етіліші мүмкін болген көпкене сәлбей қолатларының алдын алды. Транспорт вуасталары қайда үшілері, бұл машиналар салонуда болгелдер вә әлбәтті ян атрафтегі харакет іштіракчыларының хафсызлеге тәмейленді. Чарақада харакетләніш қайдалар қам жүді мұхым болген вә айтыш мүмкін ке, көпкене аянчлий қолатларының алдын алышке қаратылген қайдалардыр. Ma'lum ki, tartibga solingan chorrahada svetoforning talabini bajarish orqali ko'p sonli transport vositalarining va piyodalarning tartibli harakati ta'minlanadi. Sodir etilishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz hodisalarning oldi olinadi. Svetofor chiroqlari talablarini tushunmaslik yoki unga to'ra bila turib amal qilmaslik esa noxush oqibatlarga olib keladi. Urgan shahridagi Sayyod ko'chasida olib borilgan kuzatuvlar natijasida ayrim transport vositalari haydovchilari ushbu tartib qoidalariga amal qilmasdan xatarli harakatni amalga oshirayotganliklariga guvoh bo'ldik. Merkez çünkü mayda uçurlar sıkma da altı varıp kulaklar tıkıya boyunca çara göre bakmanat var ama. Karaneksi 2 toplatıldı. Kayda buzalıkını açıp verin. Uşbu trafı vasıtası kayda uçtu. Yutakonda hareketli takıla uçtu. Kızı iş arasında hareketlen tuttu. Şurada. Derse görmez. Yutakonda takıla uçtu. Kızı iş arasında hareketlen kiyeniz için bilgilenen tepkiler kabulü beyan olarak sürüyor. Şu dört kıldan ben bundaki itibarlı olun. Yol hareketi faydalanır, reyakılır. 90-10-385 FA Akrenge Kobul toplatıldı. Kayda buzalıkını açıp verin. Bu tarafı basat kaydavçısı yol hareketi faydalarını 31. Benden de kopar avuçta buldum. Diktafonunu takılması, hareketi takılması kısmı iş arasında hareket ben tuttu. İlgilenge sesli sana göre bakalım beni. Sayat köçesinde mekteplerden olmadığından bir adam için diktafonunu takılalım. Kısmı iş arasında kısmı iş arasında hareket ben tuttu. Bilgilenge tarafta ben bunu beyanlama resmileştirelim. Bundaki itibarlı mı olur? Yaksın mı yol hareket faydalanmaya yakınım? Yol hareket faydalarını 31. bendini kopar avuçta bozup, diktafonu takla uçul şurasında hareketlenip tuttu. Bilgilenge tersiste faydalışıken nispeten mamuru beyanlama resmileştirip ahbarat verin. Şunlarla. Harakatlanish davomida uzluksiz sidirg'a chiziqni kesib o'tib qayrilib olish ham bilamizki taqiqlanadi. Urgan shahridagi Al-Xorazmiy ko'chasida olib borilgan tadbirlar davomida ana shunday qoida buzarlik ham sodir etildi. Al-Xorazmiy ko'chasida biroq uzluksiz sidirg'a chiziqni bosib qayrilib turibsiz. Ish uchun to'xtatib turma. E'tiborli harakatlanish kerak. Yo'l harakati qoidasini buzib turibsiz. Xalqimizda kasallikni davolagandan ko'ra uning oldini olgan ma'qul degan naql bor. Yo'l harakati qoidalari misolida olib qaralsa, bu yanada muhim ahamiyatga ega. Chunki olib borilayotgan targ'ibot tashviqot ishlari natijasida qaysidir harakat ishtirokchisi o'ziga to'g'ri xulosa chiqarib olsa, uning ishtirokidagi avtohalokatning ham oldi olingan bo'ladi. Mamlakatimizda amaliyotga joriy etilgan profilaktik tadbirlardan ko'zlangan maqsad ham aslida shu. Ma'lumki, yurtimizda har haftaning juma kuni yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kuni sifatida belgilangan. Shu munosabat bilan Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan joylarda qator chora-tadbirlar olib borilmoqda. Jumladan, ayni paxta yig'im-terimi mavsumiy inobatga olingan holda viloyatimiz hududida paxta qabul qilish punktlarida ham profilaktik uchrashuvlar tashkil etilmoqda. Ularda qishloq xo'jaligi transportlari haydovchilari, korxona muassasa rahbarlari, fermerlar ishtirok etib, o'zlariga kerakli bilim ko'nikmalarga ega bo'lmoqdalar. Shuningdek, paxta hosilini manzilga betalofat yetkazishda traktorlar va tirkamalarning texnik sozligini, kechki payt harakatlanishda nur qaytargichlar mavjudligini ta'minlash masalalarida kerakli ko'rsatma va tavsiyalar berilyapti.
Mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Xazorasp tuman bo'limi ishchi xizmatchilari bilan o'tkazilgan profilaktik tadbir ham samarali tashkil etildi. Unda korxona tasarrufidagi transport vositalarining texnik sozligini ta'minlash, o'rgatuvchi avtomashinalarni boshqarayotgan ustozlar ko'nikmalari va mas'uliyatlarini oshirish masalalari muhimligi yana bir bora qayd etildi. Muassasaning avtotransport vositalari ishtirokida tashkil etilgan targ'ibot avtokarvoni butun tuman bo'ylab tantanali yurish o'tkazdi. Xonadagi 2-son umumiy o'rta ta'lim maktabi bazasida o'quvchilarga boshlang'ich sinfdanoq yo'l harakati qoidalarini samarali uslublarda o'rgatish an'anasi yo'lga qo'yilgan. Ushbu maktabda yaratilgan sharoitlarni ko'rib, maktablarda yo'l harakati qoidalarini o'rgatishda innovatsion yondashuv tarafdorlari ham qoyil qolsalar ajab emas. Ana shunday zamonaviy sharoitlarda boz ustiga harakat xavfsizligi xodimlari ishtirokida o'tkazilgan profilaktik dars jarayoni yanada samarali bo'ldi deyish mumkin. Qiziquvchan o'quvchilar mazkur uchrashuvdan o'zlariga kerakli bilim va ko'nikmalarni olganliklariga shubha yo'q. Eng muhimi, bolajonlarning o'z o'qituvchilardan olgan nazariy bilimlari soha mutaxassislarining amaliy mashg'ulotlari bilan uyg'unlashib, ijobiy natijalar berishiga ishonamiz. Ushbu olib borilayotgan profilaktik tadbirlarning samarasi o'laroq ko'pgina noxush holatlarning oldi olinishi mumkin. Ayniqsa sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarini ko'rib, ushbu harakat ishtirokchilari ham o'zlarida mas'uliyat sezsalar, qayta-qayta aytilayotgan ogohlantirishlarga e'tiborsiz bo'lmasalar, bu kabi holatlar sodir bo'lmasmidi degan xayolga borasiz. Masalan, yaqinda Urganch shahridagi Amudaryo ko'chasida Nexia rusumli avtomashina va velosiped ishtirokida avariya sodir bo'ldi. Yana bir sodir etilgan yo'l transport hodisasi Urganch shahridagi Xonqa va Tinchlik ko'chalari kesishgan chorrahada ro'y berdi. Unda Damas va Gentra avtomashinalari o'zaro to'qnashdi. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, viloyatimiz hududida har kuni ko'plab turdagi yo'l harakati qoidalarining buzilishlari, yo'l transport hodisalari sodir etilmoqda. Bunda avvalo harakat ishtirokchilari o'rtasida o'zaro hurmat hissining yo'qligi, belgilangan tartib qoidalarga bepisand munosabatda bo'lish kabi omillar asosiy sabab bo'lmoqda. Ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz, e'tiboringizga viloyatimiz hududida kuzatuv kameralariga tushib qolgan avtoavariyalar haqidagi lavhalarni namoyish etmoqchimiz. Ushbu lavhani ko'rib, tegishlicha xulosa chiqarish va yo'llarda harakatlanishda hushyorlikni yo'qotmaslik bizning sizga asosiy tavsiyamizdir. Hozircha xayr, salomat bo'ling.